Bir odam singlingga sovchi qo'yibdi. Katta mahr va'da qilibdi. U solih, axloqli, boy odam ekan. Eshitishimcha, singling ham unga turmushga chiqishga rozi ekan. Nega singlingni unga bermayapsan? Ey Amirul Mo'minin, u odam ilgari qul bo'lgan. Biz esa Qurayshdanmiz. Nasabimiz oliy. U yigit bizning tengimiz emas. Bu odamda ikki dunyo nasibasi bor. Bu dunyodan nasibasi boylik, oxiratdan nasibasi taqvo. Unga singlingni ber. Modomiki singling rozi ekan, unga turmushga ber. Barchamiz odamdanmiz. Odam esa tuproqdan yaralgan. Allohning huzurida afzalingiz taqvodoringizdir.